Bugungi kunga kelib qiyomatning bir qator alomatlari zohir bo'lganiga guvoh bo'lib turibmiz. Shulardan biri fahshning keng tarqalishi. Darhaqiqat bugun behayolik, musiqa, raqs, zino cho'qqisiga chiqqan davrlardir. Termiziydan rivoyat qilingan hadisda qiyomatning alomatlari zohir bo'lishi qaynot, ya'ni qo'shiqchi qizlar, maozif, ya'ni musiqa asboblari keng tarqalgan paytda bo'lishini aytganlar. Yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiyomatga yaqin zino va fahshning keng tarqalishi haqida odamlar eshaklar zino qilgani kabi ko'chalarda bir-birlari bilan zino qilmagunlaricha qiyomat qoyim bo'lmaydi deganlar. Ushbu zino va musiqaning boshlanishi qanday bo'lgandi? Bugun ushbu razolatning kelib chiqishi tarixiga nazar tashlaymiz. Hanna qalbi lil Madina li Rasulillah. Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomdan so'ng uning o'g'li Shis alayhissalomni payg'ambar etib tanladi. Shis Odam alayhissalomga ato qilingan hadiya edi. Shis so'zining ma'nosi ham hadiya. Odam alayhissalomning o'g'illari Qobil vafot etganidan keyin Alloh subhanahu va taolo u zotga Shis alayhissalomni in'om etdi. Qobil solih o'g'il edi. Alloh azza va jallaning solih bandasi edi. Qobil esa buning aksi bo'lgan. Shu sabab ham Odam alayhissalom solih kishi o'laroq Qobilga qaraganda Qobilga ko'proq moyil edilar. Odam alayhissalom Qobildan judo bo'lganlarida juda tushkun holatga tushib qolgan edilar. Alloh subhanahu va taolo Qobilning o'rnini Shis ila to'ldirdi. Shis alayhissalom faqat solih banda bo'lib qolmay, balki Allohning nabiysi va rasuli bo'ldilar. Odam alayhissalom bu o'g'illariga Shis, ya'ni hadiya, Alloh subhanahu va taolodan in'om deb ism qo'ydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Shisga 50 ta sahifa vahiy o'laroq tushirilgan deganlar. Unda hikmatli so'zlar jamlangan. Shu tariqa Alloh kishilarni mana shu hikmatli so'zlar orqali hidoyat qilishni davom ettirdi. Odam alayhissalom Shisga o'zlaridagi barcha ilmlarni, o'zlari bilgan barcha sohadagi bilimlarni o'rgatdilar. U zot o'g'illariga birinchi o'rinda ibodatni o'rgatdilar. Alloh subhanahu va taologa qanday va qachon ibodat qilish kerakligini o'rgatdilar. Shis alayhissalom otalari Odam alayhissalomning vafotlaridan so'ng odam zurriyotlariga boshchilik qildilar. U zot adolat ila boshqarar, Allohning hukmi ila hukm qilardilar. Shu orqali atrofidagi kishilarning ittifoqiga muvaffaq bo'ldilar. Biroq shayton insonlarga qarshi o'zining fitnalari, vasvasalarini to'xtatmadi. Shu vaqtda Qobilning qabilasidagi zurriyotlari kundan kun ko'payib borardi. Ularning soni Shis alayhissalom atrofiga birlashgan kishilarning adadidan ham ko'p edi. Qobil yodimizda bo'lsa, o'sha davrda yer yuzida ma'lum bo'lgan eng og'ir zulmni, eng yomon jinoyatni amalga oshirgan edi. U o'z ukasi Qobilni qatl qilgan edi. Biroq uning avlodlari hali hanuz Alloh azza va jallaga iymon keltirgan musulmon edilar. Garchi ularning ichida zulm, jinoyat, harom amalni bajarish ildiz otgan bo'lsa-da, bu kishilar hamon iymon keltirgan kishilar edi. Ular hanuz muvahhidin, ya'ni vahidul qahhar bo'lgan Alloh taoloning vahdoniyatiga iymon keltirganlardan edilar. Ha, ular Alloh azza va jallaga ibodat qilishda noqis bo'lishgandir, biroq ular yolg'iz Alloh subhanahu va taologa iymon keltirishgan edi. Ular butlarga ishonishmasdi, o'ylab topilgan botil dinlarga e'tiqod qilishmasdi. Ular e'tiqodda musulmon edilar, biroq amalda osiylik qilardilar. Shu zaylda Qobilning qabilasi kundan kun ko'payib, adadlari o'sib borardi. Lekin shu bilan birga ularning tug'yonlari ham ziyodalashib borayotgandi. O'sha davrda Shis alayhissalom tog' bag'rida istiqomat qiluvchi qabilaga boshchilik qilardilar. U zotning qavmi unga itoat etardi. Shis alayhissalom u yerda Allohning shariatiga muvofiq tartibni joriy qilgandilar. Holat shunday ediki, Shis alayhissalom qavmi erkaklarining tashqi ko'rinishi ayollarga qaraganda ancha ko'rkam edi. Qobilning qabilasida esa aksincha, erkaklarga nisbatan ayol kishilarning tashqi qiyofasi go'zalroq edi. Kunlarning birida iblis nay yasaydi. U yosh yigitning qiyofasiga kirib olib, temirchiga shogird tushadi.
O'sha yerda temirchilik sir asrorlarini o'rganib olib, nay yasaydi. Odamlarning oldiga borib, ushbu nayni chalishni boshlaydi. O'sha paytdagi odamlar uchun bu ovoz o'zgacha, ajoyib bir tovushdek tuyuldi. Sababi hali bunday tovush eshitishmagandi. Odamlar qiziqib shaytonning atrofiga to'plana boshladilar. Keyin shayton turli temirlarni olib, ularni bir-biriga urish orqali har xil ovozlarni chiqarishni boshladi. Odamlarning hissiyotlariga bu tovushlar o'zgacha ta'sir qila boshladi va ular musiqa ritmiga mos to'lqinlana boshlashdi. Asta-sekinlik bilan Alloh subhanahu va taoloning zikridan chalg'ib, uni unutishni boshlashdi. Shayton musiqa yordamida odamlarning hissiyotlarini, tana harakatlarini boshqaradi. U nay kabi musiqiy asboblarni chalish yordamida tog' etaklarida yashovchi Shis alayhissalom qavmlarini hamda tekislikda istiqomat qiluvchi Qobilning qavmini o'ziga jalb qilib bir joyga to'playdi. Shis qavmi yigitlari ko'rkam bo'lganlari bois, Qobil qavmi qizlari ularni ko'rishlari bilan yoqtirib, o'zlaridagi go'zallikni ko'z-ko'z qila boshlaydilar. Shayton qandaydir bayramni bahona qilib, ularni bir joyga to'playdi. Erkak va ayollar bir joyda jam bo'lib, o'zaro suhbatlasha boshlaydilar. Musiqa ta'sirida hamda shunday aralashishlik natijasida ularda erkak va ayol o'zaro aloqa qilishiga sabab bo'ladigan ma'lum biologik reaksiya boshlanadi. Shayton o'z rolini bajardi. Mana shunday erkin munosabatlar hech qanday taqiqlarsiz bemalol qilinadigan bo'ldi. Tarixni o'rganuvchi musulmon olimlari aynan o'shanda zino boshlanganini aytishadi. Aynan o'shanda behayolik va fahsh boshlangan. Sekin astalik bilan boshlandi. Bu birinchi musiqiy asbob nayning va u orqali musiqaning paydo bo'lishi, erkak va ayolni aralash bir joyga to'planishiga hamda raqsga tushib, ko'ngil xushlik qilish orqali fahshni tarqalishiga sabab bo'lgandi. Shundan kelib chiqib birinchi sodir etilgan gunoh bu al-kibr, manmanlik bo'ldi. Buni birinchilardan bo'lib iblis qildi. Ikkinchi gunoh bunga qaraganda yengilroq edi. U Odam alayhissalom Allohning taqiqini unutib daraxtdagi mevani yeganlarida sodir etildi. Uchinchi gunoh Qobil o'z ukasi Hobilni o'ldirganida bo'ldi. To'rtinchi gunoh va shu bilan bir vaqtda ilk jamoaviy gunoh, ya'ni ko'pchilik birgalikda amalga oshirgan gunoh bu zino edi. Fahsh, behayolik, jirkanch jinoyat. Bundan oldingi gunohlar yakka tartibda sodir etilgan bo'lsa, bu gunoh endi jamoaviy tarzda sodir etildi. Tasavvur qilyapsizmi? Birinchi marta gunoh butun boshli jamoa bilan birga ochiqchasiga uyalmasdan sodir etildi. Shu yerda aytib o'tish lozimki, islom shariati bir kishilar boshqa kishilarni zino va fahshda ayblaganida qo'yiladigan had va guvoh masalasida o'ta hassos va o'ta talabchan. Qobil qavmida keng tarqalgan harom amallardan biri qotillik edi. Ular uchun odam o'ldirish oddiy ish bo'lib qolgandi. Albatta Qobilning shaxsiy o'rnagi sabab bo'lgan bunga. Bu davrda esa Shis alayhissalom Alloh subhanahu va taoloning kalomini yoyar edilar. U zot o'z qavmiga Qobilning qabilasi bilan aralashishni taqiqlagan edilar. Hech kim ular bilan gaplashishi mumkin emasdi. Sababi Shis alayhissalom qachon qavmlar Qobilning qavmi bilan aralashganlarida yo'ldan og'ib, chegaradan chiqib, haromga tushib qolishganini, harom amal qilishganini ko'rgan edilar. Shu sabab ham Shis alayhissalom to vafot etgunlariga qadar qavmlarini Qobilning qavmi bilan aloqa qilishdan qaytardilar.